Assalomu alaykum, aziz Instagram va YouTube kuzatuvchilar. Mana hozir ko'rib turganingizdek uyimiz sotuvga chiqyapti. Manzil Samarqand shahar, Go'rmir territoriyasida joylashgan. 2 sotixga yaqin xonamiz sotuvga chiqyapti. Fasadni ko'rib turganingizdek ko'pchilik под гостиница olib, boshqatdan buzib qilaman deganlar uchun, aziz obunachilar. Manzil Samarqand shahar, Go'rmirda bo'lyapti. Kimga qiziq bo'lsa, ekranda telefon nomerlar yozib qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. 2 sotixga yaqin Go'rmir territoriyasida hovlimiz sotuvga chiqyapti. Qadimgi bino, eskicha, yiqitib boshqatdan yangi quraman degan obunachilarimiz uchun, aziz obunachilar, ko'ringlar, manzil Samarqand shaharda. Narxi 127 ming dollar so'rashyapti. Kimga qiziq bo'lsa, ekranda telefon nomerlar yozib qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Uyimizni ichkari tomonni ham ko'rsatib o'tamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Aziz obunachilarimiz, narxi 127 ming dollar so'rashyapti. Mana fasad qismlari. Yiqitib boshqatdan yangi uy quraman, гостиница qilaman deganlar uchun Go'rmir maqbarasi juda yaqinda joylashgan. Mana ko'rib turganingizdek, aziz obunachilar, bizni kuzatishda davom eting. Sayfullo TV mana shunday sotuvga chiqaraveramiz hovlilarni. Mana, aziz obunachilar, hozir uyimizni kirish qismi, ko'rib turganingizdek hovlini yuzi. Kimga qiziq bo'lsa, ekranda telefon nomerlar bo'ladi, aloqaga chiqaverasizlar. Sayfullo TV sizlar uchun mana shunday xonadonlarni sotuvga chiqaryapmiz. Samarqand shaharda narxi 127 ming dollar pul so'rashyapti. Savdosi bor, aziz obunachilar. Tashqi fasad qismidan mana ichkari qismini ham ko'rsatib o'tyapmiz. Hozir xonalarda odamlar yashayaptilar, shuning uchun ko'rsata olmaymiz. Mana bu tomonda oshxona, bu tomonda hojatxona, hammasi bor, sharoitlari bor. Aloqaga chiqaverasizlar, bizni kuzatishda davom eting.